xolid ibn validning islomni qabul etishi bir kecha xolid ibn valid tushida o'zini tashlandiq unumsiz bir vodiyda ko'rdi havosi yuraklarni siquvchi diqqa nafas edi de. sal muddat o'tar o'tmas jildir jildir suvlar yam yashil holga keltirgan odamning bahri dilini ochib yuboradigan vodiyga o'tdi boyagi siqintilardan qutuldi yengil nafas ola boshladi uyg'onib ko'nglini g'aroyib tuyg'ular chulg'ab olganini his etdi mana necha kunlardan beri ukasi vali tashlab ketgan xat zehnini mashg'ul etib keladi kun sayin qalbida qanaqadir o'zgarishlar sodir bo'la boshladi endi kaba yaqinidan o'tayotganida u yerdagi ilohlarga avvalgidek hurmat tuymasdi go'yo har botgan kun xolid ko'nglidagi bu hurmatdan bir parchasini uzib olib ketar chiqayotgan har quyosh esa qalbiga u kunga qadar his etmagan bir oydinlik keltirar edi natijada rasulullohga nisbatan sog'ingan dushmanlik tuyg'ulari eski kuchini yo'qotaverdi bir zamonlar otasi valid ibn mug'iyra bo'sh qoldirgan yerni mukammal shaklda to'ldirajak bir ken va nafratla musulmonlarga qaragan rahmat qilib yuborilgan buyuk payg'ambardan ham katta dushmani bo'lmagan xolid go'yo u emasday muhammad sollallohu alayhi vasallam kaba atrofidagi butlarni iloh hisoblamaganlari uchun buncha haqsizliklarga uchragan edilar holbuki endi xolid ham kundan kunga ularga oddiy bir toshdek qaray boshladi bu butlarning uylar poydevoriga qo'yilgan toshlardan va yoxud o'choqqa qalanadigan o'tinlardan nima farqi bor ba'zan zehniga g'ajabo muhammadga qilgan ishlarimizda qaysi boqimdan xoli bo'lishimiz mumkin edi degan savol kelar buning haqiqatga mos vijdonlarga rohat baxsh etuvchi javobini topa olmas edi qaysi tomondan qarasa ham bolaligidan beri juda yaqindan taniydigan u insondan qusur topish imkoni yo'q edi xullas xolidning hayotida ukasining xatidagi olloh uni keltirajakdir so'zining ma'nosi ifodalanayotganga o'xshardi nihoyat o'rnidan turdi u bir qarorga keldi butlarni tark etishni va islom dinining bir a'zosi bo'lishni qalbiga tugdi o'zi uchun boshqa bir chora qolmaganini anglab yetdi va madina yo'lidan boshqa bir yo'lni o'ylashni ham istamay qoldi hal eta olmagan bir masala bor edi shu kungacha qilmishlari so'ralsa beradigan javobi qanday bo'ladi bugunga qadar musulmon bo'lganlarning hech biridan hisob so'ralmagan kechmishi bilan shug'ullanilmagan ammo xolidning ishi boshqalarnikidan farqli edi kech bo'lmaganda uhud tog'i etaklarida qoni oqizilgan yuz nafar shahid bor ularning har birining orqasida qanchadan qancha yetimlar tullar vayronaga aylangan o'choqlar qolgan bu insonlarning oqqan qonlarida ular uchun to'kilgan ko'z yoshlarida xolidning hissasi ayniqsa katta edi endi u ko'zi yoshlilar oldiga uylaringizni o'choqlaringizni buzgan sizlarni bunday parishon holga solgan qahramon menman deb chiqish ularning yetimona boqishlari qarshisida uyalish hazilakam gapmi ammo nima bo'lganida ham yigit bir insonga yarashadigan shaklda yurishi bordiyu jazo beriladigan bo'lsa ko'ngil huzurida chidab berish kerak makka ko'chalarida tentirab yurarkan safon ibn umayyaga duch keldi ey abu vahb qanaqa hollar ro'y berayotganini ko'rmayapsanmi dedi nima gap nima bo'ldi irshaygan tishlarga o'xshab qoldik muhammad arabu ajamlarga maydon o'qiydigan holga keldi borsak uning diniga kirsak uning sharafi bizning sharafimiz demakdir safonning yuzlari burishdi nimalar deyotganingni bilasanmi o'zing xolid dunyoda o'z, oz boshimga yolg'iz qolsam ham uning diniga kirishni hayolimga keltirmayman deb pishqirdi o'zlaridan olov sachrab yuzida g'azab alomatlari bo'rtib chiqdi ovozi bo'g'iq va bemaza bir ifodaga chulg'angan edi men hali badrda o'ldirilgan otam bilan og'amni unutganim yo'q saffon bularni aytdimi yo xolid uning boqishlaridan va yuz tasvirlaridan o'qib oldimi holat shundayki buni saffonning o'zi ham bilmasdi xolid yo'liga ketdi hali yuziga to'kib solib ulgurilmagan tuyg'ulardan maydonga kelgan bir juft nigoh uni ortidan birpas taqib etib qoldi keyin lablari nimadir deb shivirladi ammo xolid uning gapini eshitmaydigan darajadagi masofaga ketib bo'lgan edi saffonning yonida biri bo'lganida edi uning tish orasidan demak sen ham deyotganini ilg'ab olardi saldan keyin xolid abu jahlning o'g'li ikrima bilan gaplashib turardi saffonga aytgan gaplarini unga ham aytdi olgan javobi boshdan oxir ayni edi u holda suhbatimizni birovga aytib yurma ey ikrima dedi xolid nochor juda yaxshi ikrimadan ayrilarkan bir qarorga kelib bo'ldi yolg'iz o'zi ketaveradi otini hozirladi uydan chiqdi yo'lida usmon ibn talqani uchratib qoldi boyagi taklifini unga ham aytishdan hech bir foyda yo'q edi chunki uhud usmonning qavmi bani abduzzar uchun tom falokat bo'lgan edi shu bois ham bu taklifni rad etajagi yuzda yuz aniq edi ammo yonidan o'tib borayotganida xayolidan unga ham bir aytib ko'raychi degan o'y o'tdi va bor tavakkal deb masalani ochdi so'zlarini bunday tugatdi biz hozir iniga pusib kirib ketgan tulkiga o'xshaymiz bir paqir suv quysalar uchib chiqamiz va qo'lga tushamiz usmon uning so'zlarini tasdiqladi to'g'ri aytyapsan ey xolid ertagacha kutganingda men ham birga ketardim dedi juda yaxshi yana bir kun turishim mumkin Tongda tongdako'ishamiz kuin erta tongda ikki o'rtoq yajashda ko'rishdi. Yo'lchilik boshlandi Xayol yurganlardan so'ng kimningdir ketib borayotganini ko'rib qolishdi Amr ibn os emasmi xuddi o'shaning o'zi unga yetib olishdi marhabo ey yo'lchilar dedi Amr. senga ham marhabo ey Amr. yo'l bo'lsin o'zingga yo'l bo'lsin qayoqqa ketayotganlaringni avval sizlar aytinglarchi dedi Amr. Amr ayyor edi sir boy bermaslik uchun 40 daradan suv keltiradi lekin ularning o'y hayollarini bilmasdan maqsadini ochmaydi uning bu xislatini har ikki birodar juda yaxshi bilishardi shuning uchun biz madinaga ketyapmiz ey Amr. islom dinini qabul etish niyatidamiz deydi. Amr keng bir nafas oldi Bu holda birga birga ketarkanmizda men ham ayni maqsadda yo'lga chiqqan edim Amr islomni qabul qilish sababini yo'lda gapirib berdi uxudda xandaxda urushdim ikkisidan ham sog' chiqdim xudaybiya sulhi tuzilganida endi makkaliklarning yulduzi so'na boshlaganini angladim uzundan uzoq o'yladimda najoshiyning huzuriga borishga qaror berdim umrimning qolgan qismini habash o'lkasida kechirmoqchi bo'ldim ammo men u yerdaligimda madinadan elchi keldi va najoshiy musulmon bo'ldi menga ham aqling bo'lsa islom dinini qabul et dedi bu qarorga kelishimga najoshiy sabab bo'ldi shu tariqa uch birodar qo'nib ko'chib yura yura madinaga yetib bordilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimiz ularning kelayotganlaridan xabar topib juda xursand bo'ldilar bu voqea hijriy sakkizinchi yilning ikkinchi safar oyida bo'lgan edi musofirlar madinada toza liboslarni kiyib rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga kirishdi nabiy akram sollallohu alayhi vasallam ularni ochiq chehra bilan qarshiladilar oldin xolid so'z boshladi salom bo'lsin sizga ey allohning rasuli men guvohlik keltiraman ollohdan boshqa hech bir iloh va mabud yo'qdir va siz uning quli va rasulisiz dedi va musulmon bo'ldi va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh ey xolid xush kelibsan seni hidoyatga erishtirgan allohga hamdlar aytaman senda maqtovga loyiq aql borligini ko'rardim bu aqling seni faqat xair va saodat bo'lgan narsaga yetkazishini umid qilardim dedilar Sayyidul Anbiya. ey allohning payg'ambari hozirga qadar qayerda bo'lsam butkul o'jarlik bilan sizga qarshi turdim xalqqa qarshi dushman bo'ldim bu qusurlarni kechirishini so'rab allohga ke duo qilsangiz islom dini avval qilingan gunohlarni kechiradi ey ollohning payg'ambari shunga qaramay yana duo qilishingizni so'rayman sarvari anbiyo sollallohu alayhi vasalam janobimiz duoga qo'l ochdilar allohim xolid ibn validni kechir alloh yo'lidan borish uchun qilgan butun xatolarini maxvarat ayla xolidday beli bukilmagan bir yigitning o'z ixtiyori ila islom dinini tanlashi hammani mamnun etgan xosatan ukasi validning sevinchi cheksiz edi keyin amir ibn oz oldinga chiqdi uyatdan ko'zlarini ko'tara olmasdi u ham shahodat kalimalarini aytdi u ham o'tgan gunohlarining mag'firati uchun duo istadi nabiy akram sallallohu alayhi vasallam islom dinida avvalgi gunohlar butkul o'chiriladi hijrat ham o'tgan ishlarni poklaydi dedilar shunday qilib amir ham ichini kemirib turgan yomonliklardan forig' bo'lib mo'minlar orasiga qo'shildi endi ularning bir birodari bo'lib qoldi oxirida usmon ibn talha rasuli kibriyo sallalohu alayhi vasallam janobimizning qo'llaridan tutdi shahodat kalimalarini aytdi shu tariqa qurayishning uch buyuk kuchini tamsil etuvchi uch inson o'z ixtiyori bilan islomni qabul qilishdi xolid ibn valid qurayshning bosh qo'mondonligidan vakil edi amir ibn os arablar tan oladigan to'rt buyuk dohiydan biri edi kaba kalitlari turadigan oilaning buyugi esa usmon ibn talhadir forslik qo'shni mehmonga chaqiradi rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizning bir forslik qo'shnilari bor edi arabcha bilmasdi yoki tilsiz edi ammo chiroyli ovqatlar pishirar ayniqsa sho'rvalari g'oyat lazzatli bo'lar edi bir kuni shu forslik rasulullohning huzurlariga keldi va imo bilan ovqatga marhamat qiling dedi rasululloh yonlarida turgan oyisha onamizni ko'rsatib imo bilan bu ham boradimi deb so'radilar yo'q u holda men ham bormayman bu suhbat tamoman ishoralar bilan kechdi bitta ham so'z aytilmadi u kishi mayli u ham borsa borsin demadi qayrilib ketdi janobimizning o'zlarinigina taklif etishi ehtimol bir kishiga yetarli ovqat hozirlaganidandir ozgina ovqatni ikki kishining oldiga qo'yib ikkovlarini ham och qo'yishni istamagandir rasul akram sallallohu alayhi vasallam ba'zan qo'y so'ysalar go'shtidan qo'niq qo'shnilarga ulashar edilar hatto qo'shnilarga munosabatda ayirmachilik yuz berib qolmasligi uchun xotinlariga yahudiy qo'shnimizga ham kiritdinglarmi deb surishtirar edilar bu bilan yahudiy bo'lsada qo'shnichilik haqqini izchillik bilan rioya etish lozimligini anglatgan bo'lardilar zotan janobimiz bir gal jabroil menga qo'shnining haqqi haqida shu qadar tushuntirdiki qo'shni qo'shniga merosxo'r ekanini bildiradigan bir hukm keltirib qoladiyu deydigan bo'ldim degan edilar va buni xotinlari ham eshitishgan edi ehtimol forslik qo'shni ham unga ko'rsatilgan ikromlarga javoban mehmon qilmoqchi bo'lgandir ammo o'sha safar niyati amalga oshmay qolaverdi bir necha kundan keyin takroran chiqdi va yana ovqatga chorladi janobimiz yana avvalgi so'roqlarni so'radilar u yana indamay qaytib chiqib ketdi 3-chi bor kelib yana taklif qildi janobi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham yana Hazrat Oyishani ko'rsatdilar bu ham boradimi ha bo'pti kiramiz imo ishoralar muloqoti tugagach rasululloh janobimiz oldinda hazrati oyisha onamiz orqalarida forslik qo'shnining uyiga yo'nalishdi yo rasullil muhabbat yo rasuli salim habib